Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni kuzatib boruvchilar. Mana bugun biz FAW brendi ostida ishlab chiqarilgan samosvalimizni topshirish jarayonidamiz. Ushbu texnikamiz xaridori bo'lmish Hikmat akamizga texnikamiz muborak bo'lsin. Yaxshiliklarga haydang. Ushbu texnika haqida fikr mulohazalaringiz, bizlarni xizmat ko'rsatishlarimiz haqida qisqacha bizlarni kuzatib boruvchilarga fikr mulohazalaringizni bildirishingizni istab qolardim. Hammanglarga kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Mashina muborak Mashina bo'lsin. yaxshi, zo'r ekan, hammaga nasib qilsin. Muborak bo'lsin. Rahmat Muborak yana bir tiylardan bor. shamol o'tib Yetganingiz tursin. kelsin. Bundanda yaxshi texnikalar, FAW brendi ostidagi Rahmat. texnikalarni sotib olganingizda xuddi shunaqa sizga xizmat ko'rsatish bizga Rahmat nasib aka. qilsin. Aynan sizga ham shunday texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, marhamat, Kas Motorsga murojaat qiling. Biz sizni tez va oson xizmat ko'rsatib, o'z texnikalarimizni qisqa fursatda yetkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.